Hurmatli tuğanlar, biz şu Oş oblasının Karasu rayonu Joşaylı hükümetinin Kılsaray ayından geldik. Şu Alay rayonunun Akbosuğu ayına toyga, şu toyga Bordoş, Özbekistan elinin ahtibesinden şu Saray urusundan konak mıyman gelip dur, şuna söz versek. Assalomu alaykum, hurmatli Qirg'iz qarindoshlar. Biz mana shu Andijon viloyatining Qo'rg'ontepa tumanidan keldik. Bu yerda mana qirg'izlarda to'y bo'lyapti ekan. Biz mana shu to'yga keldik. Men bu to'yni ko'rib hayron qolyapman. Men tushunmadim. Bu yerda mana ham uylarda yashashar ekan, mana ko'rib turibsizlar, mana kiyizdan tikyolar kirib ovqat yeyorishar ekan. Bizning mana qishlog'ini mana prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev bir haftada tiklab tashlagan. Bu qirg'izlar prezidentdan olgan qarzlarni nima qilyapti, men tushunmadim. Qancha so'ydi aytib qo'ysin. Lekin bular to'y desa 8 ta ot so'yar ekan, 8 ta bo'zak so'yar ekan. Bizda jilqi deydi. Endi bizda ot deydi. Lekin 50 ta qo'y deyapti. Uni kim yeydi bilmayman men. Bizda bitta to'y qiladi, bitta qo'y so'yadi, yarimini qassobga topshiramiz, yarimini oshga yuk qo'yamiz. Bo'ldi shu. Men tushunmayman, buni abjorami nima balo? Mendan xafa bo'lmaylar-ku. Yarim kayf bo'lar ekan, araq sharing hamon qarang. Ana yurtdan ikkitasi edi. Bizda o'sha bilan qiziq bo'ladi. Bizda araqni hamon tashlaydi u. Bizda zakon qattiq. O'sha 2023-yili mana biz Saray kelmas to'g'onlarga keladi. O'shanda sizlar ham qo'shasizlar, sizlar ham kelasizlar. Endi umuman chegara ochib bo'lsa kelamiz albatta. Endi hozir Mirziyoyev ochib qo'ydi u. Yana Karimga o'shan kelib qolsa yopib qo'yadimi? Endi biz abishat qila olmaymiz, kelishga harakat qilamiz akalar. Yo'q, sizlar kulmanglar aka. Bizda uraqa deganlar bilan zakon qattiq bizda. Shu. Sizlar bu yerda bemalol yuraverasizlar ekan. Bizda o namoz o'qiyamaysan bemalol. Toza havada deb. Qancha tonna qimiz olib keldinglar? 2 tonna olib keldi deyapti, biroq 2 tonnadan ko'proq. Bu qimizni Sizlarda qimizni qancha ichadi? biz qimiz bilmaymiz. Biz sigirni suti ichamiz, lekin bu yerda ot suti ichar ekan bular. Jilqi deydi, jilqi. Men bilmayman, otda men ko'rdim. Bittasi minib yursa, ikkinchisi kelib sog'ib ketaverar ekan. Yadachi ketaverar ekan, ular ichaverar ekan. Lekin uzoq joy ekanda, kelyapmiz, mashinada kelyapmiz. 170 kilometr o'tdi. Yetmay qo'ydik. Bizda Andijonni bir pasda qidirib olamiz. O qarni ko'rdim, ana qarni. Lekin O'sh degan yeri bor ekan, probka ekan u. O qarni ko'rdingmi? Qorlari bizda ham bor u. Ko'rinib turadi. Qarg'urlar yelkar tusilsin. Lekin O'sh degan joyi bor, shahar bor ekan. Probka ma, tikolar mana shu o'tkazmas ekan. Nima bo'ladi? O'shda o'zi kichkina shahar ekan, bir 3 soat aylanib to'rga qidirib oldik. Va Andijonda masalan yarim soatdan bo'lasan. Probka degan narsa yo'q, qoida bilan yurishadi, hamma pravila bilan yurishadi. Bu yerda mana boshlab kuchli bo'lsa haydab ketaveradi. Bu yerda mana qo'lni chiqarar ekan. 1 minut bo'ldi, burib ketaverar ekan.